Dostlar mana Paxtakor bozoridan narxlarni ko'rsatamiz hozir. Aka kartochkalar necha pul bo'lyapti? Ha? Egasi yo'q ekan. Piyozlar necha pul bo'lyapti aka? 2000 2500. Kartochkachi? 3000 3500. O'zgargan narxlar yo'qmi? Baland bo'lib ketdi deyapti. Tushiryapsizlarmi? Shunday qilinglar. Sabzi necha pul? Sabzi 1.5 ming. Sabzi arzon narsa. Yaxshi, yaxshi. Uch yarim ming, to'rt ming berdi. Uji mayerda sezilyapti qimmat bo'lgani. Kartochkalar necha pul aka? Ko'tarildimi kartochkalar? 2,5 ming, 3 ming edi-da, 2 kun oldin. Do'stlar, mana baribir ko'targan. Kartochkalar necha pul bo'ldi? 4 ming. 4 ming? Ko'tarildimi? Yo'q, yeydigan. 4 ming, 4 ming. 4 ming bo'ldi. Sabzichi? 1,5 ming. 1,5 ming sabzi. Tushunarli. Guruchlar narxi o'zgarmagan. Ya, da aytur. Joy yo'q. Go'sht necha pul ekan? Necha pul ekan go'sht? Qiyma oldim 15 mingni. 15 ming. Kilosi? Kilosini so'ramadim kechagina. Ha, xormang aka. Go'shtlar necha pul bo'lyapti? Qimmat bo'lib o'zgarib ketgan yo'q-a? Narxlar o'sha. Charchamayapsizmi o'zi? Nechmi? Qarshi ko'tarilibdi lekin. Yo'q-a? Shu yoqqa yuring, bu yerda yurmang, shu yoqqa. Yo'q, chiqaramizdan ularni pasaytiramiz narxini. Qarang, puli yo'q. Nochar oilalar bor. Kartoshkani ko'tarib olgan. Yegan kartoshka bo'lsa, piyoz bo'lsa, tushiruvda kartoshka. Unda ko'tarib oldi. Nima endi u? Isiriq 5000 bo'libdimi? Qayerda o'sha narx? Ha, bo'ldi, bo'ldi, tushunarli. Tuxumlar mana 700, 600, 500. Kartochkalar necha pul bo'lyapti aka? 3,5 ming. 3,5 ming. 3,5 ming, 3,5 ming. 500 dan ko'tarildimi? 3 kilo 10 ming, 2 kilo 2,5 ming, 3 ming etdi. Do'stlar, kim ko'rayotgan bo'lsa, mana Paxtakor. Yani do'stlikda ham vapshe ko'tarilib ketgan deyapti. Kartochkalar necha pul bo'lyapti? 4,5. Ko'r, qaysi biri 4,000? Aytingchi. Qaysi? Qo'lingiz bilan ko'rsating. Mana bumi? Bumi? Ko'tarilibdi-da, qarach. Narxlar. Narxlar ko'tarilgan. Narxlar ko'tarilibdi. Kartochkalar necha pul bo'lyapti aka? 3,5, 4,5. 3,5, 4, 4,5. Ko'tarildi-da 500, 500. U nima sababdan ko'tarildilaringiz? Yo'q, tushganimi hozir 3,5, 4,000. Qancha bo'lib ketdi? Qancha bo'lib ketgandi?
Maylar ne çıpır? 39.000. Şurlarınız mı mayların arkını? Aşmayı yaptım işkıf. Ha rahmet zor. Basınız. Ne çıpır böyle yaptı kardeşke? Kardeşke piyoz açken. Kardeşke doğrusunu etken de kardeşke açken. Toprak yiyiladı kardeşke. Guruchlar o'sha o'sha narxda ko'tarilmagan. Shashlik, shashliklar necha pul bo'lyapti? Shuni arzon qilib beraman. Necha pul bular? 10 000. Gigiyena degan narsa yo'q. Hamma koronavirusdan qo'rqyapti, zarda. Jinam urgan yo'q, to'g'rimi? Urishlagan? 3.5 000, 4 000, 5 000. A, a cho'g'i tak bo'ldi. Kartoshka. Kartoshkalar 4 000. Kartoshka 4 000, ha? Qaysi bir bumi? Это. Amma 4 000 do'ladi. Dorogada? Konechno. Dizaki тоже подняли. А сейчас на 2.5 это. Просто это, ну. Дорого, дорого вообще. За что вот подняли цены, скажите? Не надо. Хорошо скажу. Ну, скажите что. Это только вы меня не понимаете. Это Этот коронавирус начался, его так и понятно. Короче, достлар, мана шу коронавирусту бахана кылып, нархларды көтөрүп алышкан. Соңлук. Картошкалар неч пул болот? 2.5 000га 5 000. Бу 5 000 ми? Ой, бу қайердан картошкасы бу? Россияныкы, да. Өзбекстандыкы. Бу качандан башлап көтөрүлдү? А? Качандан башлап көтөрүлдү? А. 5000 васки 2 күн алдын 2.5 000, 3 000 эди. Көтөрүлгөн, туурабы? 4 күн болду көтөрүлгөн. Эмне себептен у коронавирус деп көтөрүпсиздер менде? Yo, endi qanchadan olyapsiz masalan? Shuni ayting, qanchadan olyapsiz? Siz odam, biz 1000 so'mda shalg'am sotamiz. Ekmagansiz-ku, baribir sotib olib, qo'yib sotyapsiz. Bahonalar bor, garoch. Taksi nomeringizni ayting. Balıklar neç pul bo'lyapti? Mana apay 18 berdim, mana 20. Kilosi 25, ha? Yaxshi. Taksilar ko'tarilmadimi ishqib? Narxi? Lekin qora lisenziyasini ishiyapti. E, lisenziyasini. 1 000 so'm 3 000. Ama moylar ne çıplı böyle yaptı? 5 litrelik. Moy, kay simişken fakta. Ne koyuyor? 50 000, 40 000. 40 000, 50 000. Yereyim mi? 40 000, 50 000. Kardeş kimden ne? Ne çıplı böyle yaptı kardeş ki? Oh, bakın. Kartışkalar neç pul? 3 000, 3.5 000. 3.5 000. 3.5 000. Bu ne? Bunlar da 3.5 000. 1000 somdan sabzılar var. 1000 som sabzılar. 3.5 000 kaç kenarda menge bir yeri var mı? Hadi. Bakmalı,
kamera borligiga eski narxda sotdi. Bo'lmasa kichkina kartishkani 3.5 ming deb, narigini 3 ming deyapti. Qimmat bo'lgan baribir. Kartishkalar nech bilagan opa? Bu 4.5 ming mi? Do'stlar, mana 4.5 ming. Ko'tarilganda, to'g'rimi? Nima sababdan ko'tarildi? Qanchadan olyapsiz? 4700 kecha olib kelgan. Ha, qimmat narxda kelyapti-da o'zi, to'g'rimi? Qimmat narxda. Har yil 5 ming sotilish kerak. Nalokdagilar 4.5 saat bilan 2 kun foyda qilmasangiz, nima ko'rinchik? Nalokni o'zi ishlab etyapti. 4700 kirib kelgan. Ha, 2 kun oldin 2.5 ming 3 ming edi-da kartochkalar. Ko'tarilgan, buni ham men 3 mingdan eski kartochkalarim bo'ldi, ko'tarmay 3 mingdan sotdim. Kartochka qancha? 4.5. 4.5? Yaxshi. Endi 4700. Endi bu bir ofat deb turib qimmat qilish bo'lmaydi-da. O'zimizdan chiqayotgan narsa-da bu narsalar. Tushunarli. Tushunarli, tushunarli. Bu chiqamiz hali, tepasiga chiqamiz. Selfi emas, video olyapman. Ha, videomi? Narxlarini. Narxlarini. Ko'tarilib ko'tarilmabdi. Ko'tarilgan. Isiriq, lekin men topmadim-da. Nech pulga oldingiz, xola? 3 ming. Isiriq nech pul bo'lyapti? 4 mingdanmi? Isiriq mana 4 ming bo'ldi. 1000 so'm edimi? Qancha edi? 1000 so'm edi. 1000 so'm edi, mana ko'tarilgan. Mana qiz qimmat narxda sotyapti. A nimasini qimmat sotasizlar? 1000 so'mdan sotaveringlar. Mana 1000 so'mlik isiriqni 4 mingdan sotyapti. Odamlar bo'laman deydi, ular